Alayhi va Olloh aytar ekan: "Ey Azroil, bor, falonchini farzandini jonini olgin." Kelarkan o'ynab kulib, endigina mana go'zal, mana shu yigitlarga o'xshagan chiroyli bo'lib yuribdi-da. Endi Azroil alayhissalom kelar ekanlar, jonini olmoqchi bo'lar ekanlar. Jonini olindi. Alloh taolo bilib turibdi hammasini. Bandam nima deyapti? "Ya Robbiy, sanga hamd aytyapti. Bandam manga hamd aytyapti. Uni gulzordagi gulini, pishgan mevasini, ko'zini qorachig'ini, qalbini mehrobini yulib olsam ham, u manga hamd aytyapti, hamd aytyapti. Robbim, sanga shukur aytyapti. O'zing berding, o'zing olding deb rozilar. Biz qazoyi qadarga rozimiz, ey Olloh", deyapti. Olloh aytarkan: "Guvoh bo'linglar, bu bandalarimni gunohini kechirdim. Bu bandalarimni gunohini mag'firat qildim, guvoh bo'linglar. Qiyomatda bu bandalarimga o'ziga tayyorlangan jannatdan oliyroq alhamdulillah degan, hamd degan qasr quringlar. Nega? Farzandini musibatiga, sinoviga, o'limiga sabr qilganligi uchun, bizga shikoyat qilmaganligi uchun, rozi bo'lganligi uchun bu bandalarimizdan biz rozimiz. Jannatda bularni koshonasi, qasri alohida bo'lib tursin." بين عينيه. Olloh aytadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam.